Hozirgi kunda Ukraina va Rossiya o'rtasidagi urush janjallari va butun jahon Rossiyaga qarshi sanksiya e'lon qilgan bir paytda Rossiyada ishlab yurgan yurtdoshlarimizga qanday plus va minus tomonlari bor? Aynan shu haqda bugun gaplashamiz. Assalomu alaykum. Sizlar Ilyor Studio YouTube kanalidasiz va qarshingizda Ilyor Yusupov. Demak, birinchi navbatda eng avvalo dollar kurslari haqida gaplashamiz. Dollar kursi Rossiyada 138 dan ko'tarilib ketdi. 138 48 mi 45 kopek. O'zbekistonda esa 100 dollarimiz 1,87 1,90 shu atrofda turibdi. Boshqa hamma bankda har xil aynan 1000 so'm 2000 farqi bilan. O'zbekistondagi banklarda rubl kursi esa 80 ming so'm. 80 ming so'm. 1000 rublimiz 80 ming bo'ladi, 1 rublimiz 80 so'm. Xo'p, endi plus va minus tomonlar haqida gaplashsak, Rossiyadagi yurtdoshlarimizga, musofirda yurgan yurtdoshlarimizga hech qanday plus tomoni yo'q. Faqat minus. Afsuski, faqat minus. Shu sababdan iloj borcha musofirda yurgan yurtdoshlarimiz O'zbekistonga qaytib kelgani ma'qul. Chunki bu urush qachon tugaydi va Rossiyadagi krizis davri qachon yakunlanadi? Bu narsadan hech kimda xabari yo'q. Buni endi biz agar urush sal davom etsa, yana u Rossiyaning o'zini ko'p nimalar sanksiyalar e'lon qilib, sal qiyin vaziyatda qolyapti. Rossiya krizisga uchrasa yoki banklardagi pul aylanmalarda qandaydir to'xtalishlar, chekinishlar bo'lsa, sizda oyligingiz to'xtalib qolsa yoki oyligingiz tushishi mumkin. Shu narsalarni yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, hozir kelganingiz ma'qul. Sababi, borgan sari qiyinlashib boraversa, narx-navolar shuncha ko'tarilib boraveradi. Bu degani, sizda yibitishingiz ham ko'tarilib boraveradi. Agar siz kechga qaror qilsangiz, sizni samolyotdagi uchadigan bilet narxingiz ham ko'tarilib boraveradi. Agar siz kelmoqchi bo'lsangiz, qachondir, mana shu 1-2 oy yoki 3 oy, 4 oyda kelmoqchi bo'lsangiz, hozir kelganingiz ma'qul. Sababi, siz keyin o'sha 2 oy ishlagan pulingizni hammasiga bilet olishingizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Ayni damda 2022 yil ma'lumotiga ko'ra Rossiya Federatsiyasida 3 milliondan oshiq o'zbeklar ishlayapti. 3 milliondan oshiq. Bu degani 3 million kishini O'zbekistonga qaytib kelishi, samolyot bilan qaytib kelishini o'ylasangiz, bir vaqtda o'sha kam vaqt ichida olib kelinish kerak bo'lsa, juda ko'tarilib ketadi. Chunki vaziyat shunday taqozo qiladi. Oldinroq O'zbekistondan karantin vaqti Rossiyaga borishga 1000 dollar pul ketgan bo'lsa, 1000 dollar bilan qaytib kelishingiz ham mumkin. Hozirgi kunda, shu kecha kunduzda O'zbekistonga uchib kelishingiz 20 000 dan oshiq. Sanksiyalar bu davlatlar ko'p, masalan Amerika juda ko'p sanksiya beryapti. Ya'ni Amerikaga o'zining YouTube'ga reklama ketmayapti. Biz blogerlarga juda qiyin vaziyat bo'lib qoldi hozir. Va Coca-Cola, boshqa narsalar, oddiy masalan Coca-Cola'da, o'sha kofilarda to'xtatilishi, McDonald's, Amerikaga nimaning hissasi bo'lsa, hammasini sanksiya bilan to'xtatyapti. Lekin bu narsa vaqtincha, hamma narsa. Agar siz doimiy ish joyiga ega bo'lsangiz, bir normal Rossiyada normal ishlasangiz, o'sha yashashingizga, turar joyingizga bir bemalol nima bo'lsa, O'zbekistonga pul yubormasangiz, kelmasangiz ham bo'ladi. Ya'ni rublni umuman yubormaslik kerak. Qachondir bu narsa tugaydi va dollar kursi yana o'z joyiga tushadi. O'sha vaqti siz dollarda O'zbekistonga pul chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu narsa qachon bo'ladi? Faqat shu narsani bilmaymiz. Ya'ni qachon o'z joyiga tushishini hech kim bilmaydi. Lekin aniq tushadi. Sababi Rossiyada hozir 150 millionga, anig'i 145 milliondan oshiq aholi bor. Bu degani masalan shuncha davlatlar o'zidan un sanksiya kiritib bu narsalarni qaytargani bilan bu degani savdo bo'lmaydi. 150 million kishiga u nima qilib xizmat ko'rsatib pul oladigan bo'lsa Amerika masalan, o'sha narsadan hozir uzildi. Coca-Cola'si ham, boshqasi ham, kofesi ham masalan 150 million kishi xaridor yo'q endi unda. Bu degani ko'p davom etmaydi. Baribir iloji yo'q, ochish kerak.
Agar savdosi yurishmay qolsa, o'ziga ham minus, faqat Rossiyaga emas minus, o'zlariga ham minus bo'lyapti. Taxminlarga ko'ra, eng uzoq qishga borib, hammasi o'z joyiga tushib ketadi. Ya'ni, eng katta gaz bilan ta'minlaydiganini bu Yevropani Rossiya hisoblanadi. Hozir Rossiyada gaz juda ham ko'tarilib ketgan. Aniq narxini bilmayman, kechirasiz, lekin juda ham ko'tarilib ketgan. Rossiya bilan kelishishga majbur bo'ladi Yevropaliklar. Va o'z-o'zidan bitta-bitta ochiladi, hammasi o'z joyiga tushadi. Faqat qishgacha, masalan, 8 oy, 9 oy vaqt bo'ladigan bo'lsa, aynan O'zbekiston 2 million oylik olsangiz, ishlolsangiz, O'zbekistonga kelganingiz ma'qul. Sababi u yerda turib ishlaganingiz ham hozir средний 500-600 dollar yuboradi ko'pchilik. Ularda puli 2 millionga bo'lib qoldi, 200 dollar yuboradi. Sababi o'zi 1-1 dollar ko'tarilib ketgan va ozgina 1-1 pashta pitani ham nonlar narxi ham 1-1 ko'tarilgan. Shunday ekan, siz 200 yillik emas, 200 dollar yuborasiz. Undan ko'ra O'zbekistonga to'ylarga qatnashib, tinchgina yurtda mazza qilib yashaginga kelmaydi. Imkon bo'lganda yana bemalol ketishingiz mumkin bo'ladi. Bizni ko'rib turgan yosh blogerlar bo'lsa, YouTube haqida ham ozgina gapirib o'tamiz. YouTube endi pul to'lamaydi. Ya'ni Rossiyadan ko'rganga va O'zbekistondan ko'rgan prosmotr uchun prosmotr yoziladi, lekin bizdaho pulsiz. Kimlardir sizni yaxshi ko'rishi mumkin, ko'rib turib, lekin undan hech qanday foyda kelmaydi. Va qancha ko'p prosmotr bo'lsa ham kelmaydi. Sababi O'zbekiston bundan 1 yil oldin shu YouTube bilan kelishmay bu narsani uzgan bo'lsa, e'tibor qilsangiz, O'zbekistonda kim YouTube tomosha qilsa ham reklama ketmaydi. Kimdadir ketayotgan bo'lsa ham u VPN qo'shib olgan TikTok uchun, shuning uchun reklama ketadi. Bo'lmasa reklama ketmas edi. Endi YouTube Rossiyada ham xuddi shunday. Necha ming ko'rganingiz bilan nima bo'lmaydi. Endi biz blogerlarga juda qattiq minus bo'ldi deganimiz sababi boyam aytdim, 3 million o'zbek Rossiyada ishlaydi. 3 million odam doimiy YouTube tomosha qiladigan odamlar. Rossiyada internet bor, VIP, aynan YouTube tomosha qilsa bo'ladigan bir zo'r joy. Lekin unda blogerlarga daxot yo'q. Swipshotdagi problemalarda hech qanday aloqasi yo'q, chunki Amerika, ya'ni Amerika bizga bemalol pulni tashlab yuborish, Swipshotdan pulni olishimiz mumkin blogerlar. Faqat uning uchun pul ishlashimiz kerak. Imkoni juda ham kamayib ketgan. 99% ga kamayib ketdi olinadigan daxotlar blogerlar. Ya'ni boshqa joydan, Amerikadan ko'rsatadigan kontent qilsak, biz yutishimiz mumkin. Bizni agar siz Rossiyada tomosha qilib turgan bo'lsangiz, ertachiroq O'zbekistonga qaytishga harakat qiling. Birinchi o'rinda bilet narxi ko'tarilib ketishi mumkin, ikkinchi o'rinda oyligingiz tushishi mumkin, uchinchi o'rinda oyligingizni vaqtida ola olmasligingiz mumkin, chunki Rossiyada hozir qiyin vaziyat, o'zini aholisiga ham qiyin. Bizku, siz bilan bizku tashqaridan kelganmiz, o'zini aholisiga ham boqish kerak u davlat. Lekin biz bilamiz, baquvvat davlat, katta davlat, lekin qiyin. Masalan, kimlardadir bo'yniga sinish kerakda bu narsa. Hammaga teng tushurmasa, o'sha vaziyatdan chiqish qiyin. Faqat o'zi davlatni o'zi to'layman desa qiyin. Shuning uchun nima bo'ladi? Odamlarda ham xuddi mana narx ko'tarildi-ku, kartoshkani, nonni narx ko'tarilganda hammaga teng tushish uchun, butun davlatga, Rossiyaga teng tushish uchun hammaga bo'ladi. Bu degan narxlar ko'tariladi. Yana ham ko'tarilishi mumkin. Shunda sizga ham tushadi zarari. Shuning uchun u tinchgina O'zbekistonga kelsangiz, bemalol shu yerda to'yga ham qatnashasiz, tug'ilgan kunga ham borasiz, oilangizni oldida ham bo'lasiz, bolalaringiz oldida bo'lasiz. 2-3 million shu yerda ham topasiz deb o'ylayman. Shuni maslahat beraman, xolos. Aziz do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz aynan mana shu joyda tugaydi. Sizlardan iltimos qilamiz, video yoqqan bo'lsa albatta like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Yana ham yoqmagan bo'lsa yoqmaganini kommentariyada yozing va Rossiyada siz bo'lsangiz, Rossiyada yana qanday o'zgarishlar bo'lyapti, uni ham kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa sizga savol bo'lsa ham yozib qoldiring. Bir nimalarni solishtirish kerakmi? O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasidagi bir nimalarni solishtirish kerakmi yoki biznes qilmoqchimisiz? Hammasini bilib berishga harakat qilaman, qo'limdan kelgancha. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, faqat yaxshi kunlarda, yaxshi xabarlarda ko'rishguncha.